Fohishalar. Onangni. Millat menga adres bersin, menga o'zim boraman. Jang onasini sikay. Miyani qisdi, miyani qisdi, yomon qisdi miyani. Onangni sikay. Bu miyani yomon qisyapti bu millat. Qayerda ekan bu haromi? Bu adres qayerda bu? Ya'ni haromi lokatsiyasi ham ko'rsatmaydi. O'dir reper onlayn deb qo'ygan millat. Lokatsiya joyiga ham. Reperingga qo'tog'im bilan repermish. Qo'tog'imda Rangiga qo'tag'im, гандон, сука. Orzu qil, сука, mandaqa rep читать qilishda orzu qil, нахуй, mandaqa голос larda, нахуй. Mandaqa shotlarda planlar orzu qil, nogiron, сука. San nogironliging uchun Jo'rayapti, nima onasidan cho'kyapsan sen? Ey, гандон, Jo'rayapti onasi, nima cho'kyapsan, ey haromi? Onangni sikay singan, сука, jalab. Ahvolingga qo'tag'im. Qara, давай, menga qara, bo'pti. Qara, мужик cha, qara, uyingga bu oldinga boraman, men seni urmayman. Ko'chada urmayman. Вроде sport zalga kiramiz. Hozir sen, mayli men перчатка taqaman, sen без перчатка urishasan. Без перчатка urishasan. Men перчатка bilan urishaman. Bitta qo'limda solishaman. Давай, ber, Перчатка. Ber adresingni ber. Men bitta Просто chi, qo'limga chiqaman. Просто chi, anu nogironni urish bilasanmi? Anu xudoga mushotgan bilan bir xilda nogironni urish. Bilasanmi? Mana bu yerda ochko yig'ma. Shunaqa. Ochko yig'ma mana bu yerda. Hop, давай yo'lgacha Qo'qonga kel. Qo'qonga kel. Toshkent через Toshkent Qo'qonga kel. 7 soat yurasan. Давай yo'lga chiq. Gapingga destka qilolmasang. Namanganmi, Farg'onami? Bo'ldi. Farg'onami, Namanganmi? Farg'ona, Farg'ona. Farg'onami? Namanganda san yashaysan, Namanganda. Sani qarindoshlaring yashaydi Namanganda. Как раз meni ishim bor. Как раз meni ishim bor. Bo'l onangni. Yana ishim bor. Do'konga chiqib ikkita suv olib qaytma, haromi. Onasi fohisha. Qara. Qara. Kimga nima isbotlamoqchi bo'lyapti onangni sizga nogiron сука jalab. Mana ko'ryapsan, mana. Voy Mana jalab, ko'ryapsan, Nexia bir 2000 dollar. Necha? Mana shu Farg'onami mana shu? 1300 dollar. Mana shu Farg'onami? Ha. Mana shu Farg'onani nomerimi? Ha, Farg'ona. Ha, onangni Ayangni omini. sikaman, Onangni yo'lga omiga chiqaman. sikay, ha deyapman. Hozir Onasi yo'lga jalab chiqaman. ko'rsatib maqtanma qo'shning mashinasini haromi 1300 dollarga olgan Nexia'ngni qo'tag'im. Ana aytadi, bu Qarab tur, Nexia ishi bor, balkon ishi bor, to'xtang, ishi bor. Problema bo'ladi. Bu Ishi bor, mashinani to'xtang. ichiga tiqib qo'ysalar, Ishi bor, ishi bor. ichiga ichidan ochiladi. Ishi bor, to'xtanglar, ishi bor. Yurgan пробег i Ishi bor, noma'lum. Onang To'xtanglar, ishi bor. Ishi bor. To'xtanglar, topdim men. Bu bolani topdim. Deb o'tiraverman onangni. O'xshama balasi. Mayli omiga tiqaman. Jo'ra quldi. Bunaqa seltoydan ketaverma, onangni sikaman haromi, so'rashga boraman hozir, гандон. Og'zingga sikaman agar chiqmasang bilan uyingga. Haromi. Bu yer qilasan. Bu yerda nima chumocha bilan Festivalda yo'ldan qaytadi bu onangni nogiron balasi, ikkinchi gruppa haromi. Yonimga kelsang 3 qilib beraman, haromi ko'proq pensiya olasan. Farg'onaga mana детство qildim. Farg'onani moshini mana shu. Farg'onani moshini egasi Nima qilay? Nima qilay? Yani gapirib o'tirmang, ko'tingga sikaman. Nima qilay? Nima qilay? Hozir men ham ko'chaga chiqib 30 nomer ko'rsataymi Samarqandnikini? Hm? 30 nomer Yo'q, ko'rsataymi? yo'q, bu o'zimniki, bu mashina o'zimniki. O'zimniki. Nima qilay? Просто Nima qilay dadaniki bo'lsa? Moshinani nima daxli borki? Farg'onada достойный мужик lar borda, eshitib tur. Haromi eshitib tur. Достойный мужик lar borda, borib o'tirganimda, короче, tarqalib ketgan payti, yo'lda qo'ygan paytim kissada 3000 4000 pulim bor edi, kirib moshin bozoriga kirib, mana shuni olib kelganman. Taksida kelmaydi. Chumo bilan. Buni ishi bor, bu mashinada ishi bor. Madi bilan Bu solisholmagan. Sikaman. Da удар ga kuchi yetadimi? Harrab сука jalab. Katta suv. Bitta qara, ikkita qo'limda ishlatmayman senga, гандон. Mana shu bitta oyog'imda omingni chiqarib tashlayman. Mana shu bitta oyog'imda omingni chiqarib tashlayman. Bitta oyog'imda omingni chiqarib tashlayman men senga. Javob beraman. E, u nogiron, nogiron сука jalab, che. Balkon yana bir raund olib beringlar balkon. Bir решающий raund. Решающий raund o'g'lim. Shart qilmasa Maniki ham mana domda turibdi, chiqib ko'rsatganim yo'q-u. Nexia biringa qo'tag'im, kambag'al сука jalab. Nechta moshin ko'rsatay, чмо? Mana нахуй senga. Mana нахуй senga. Shart qil. Birinchi shart. Ami mana нахуй. Shartimi qilasan, onangni amini qilaman man. Onasi jalab. Haromni sochma. Jo'rayevni ham onasini eshak siksin sanga donat qilgan. Ana Jo'rayev bormi, onasi jalab. Onangni sikka, haromni jalabni bolasi, давай shart qil, дерзва qil. Onangni amin дерзва qilaman, bitta raund, bitta raund shart qilaman, гандон tashlab beraman. Xohlasang. O'zingga qo'tog'im bilan. Ana shunday bo'ladi, qo'llab tushdi. Onangni sikka, ona jalab. Ana shunday repliga qo'tog'im bilan musor. Harom omin chiqarib kelsammikan, ha, omin. Bilan balkon qara, hozir bosamiz, qara. Oppoq futbolka kiyib dushga kirasanmi? Yutsan. Faqat ustimdan kulmanglar. Boynaga o'xshab bu transcha, bu unaqacha, bu bunaqacha. Ko'tingga sikaman, ustimdan kulmasan chiroyli o'ynanglar. O'ynaysanmi? Farzonacha, Maftunacha, Irodacha. Ko'tingga sikaman. Bos. Buni ham bitta yutib beringlar-da, mayli. Hozir qaranglar nima qilaman men buni. Kel давай. Kel давай. Oppoq, promoy oppoq maykani kiyasan. Mana. Mana bunaqa mayka kiyasan. Mana bunaqa mayka kiyasan mana. Mana bunaqa futbolka kiyasan, oppoqdan. Bezgatiringni yechasan-da, ustingdan dushga kirib suv qo'yasan. Tushundingmi? Sen o'ynayman, qilmasang пошёл нахуй. Yutsang shu. Sen o'ynayman, qilasanmi, qilmaysanmi? Пошёл нахуй, sen нахуй ikkalamiz o'ynaydigan Agatani quduqqa chiqardim. Agatani нахуй chiqardim. Ustimdan kulganing uchun mana senga shart. Qilmaysanmi, qo'zasanmi? Bitta qil jo'ragan. Jo'ragan o'tmishab beradi. Ovozim kelmayapti. Gapir. Ovozing kelmayapti.